Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Abituriyent bilan suhbatimiz davom etadi. 10 yillik tadqiqotga bag'ishlangan ushbu suhbatda o'quvchilarimizni universitet tanlashi va maqsad qo'yganligi haqida bo'ladi. Demak, bugungi sonimizda Olomjonov Alakbar. Xush kelibsan. Rahmat. Charchamayapsanmi? Demak, Alakbar, qaysi universitetni tanlading? Hozirda Singapur universitetini tanladim. Ya'ni Toshkentdagi Singapur Management rivojlantirish instituti, shunaqami? Ha. Nima uchun aynan Singapurski? Biznes yo'nalishida o'qish. Biznes yo'nalish bo'lganligi uchun. Xo'p. Ana endi universitetni tanlading. Soha qaysi? Soha asosiy birinchi o'rinda qiziqishim neftga qiziqaman. Neft? Aha. Keyingisida siz yo'lingizdan xudo xolasi yetishdim bor. Nima yo'l? Ikkinchi planim hali orzuyim shu bo'ldi. Nima orzu? Orzuyim siz yo'lingizdan o'sha nima bo'ladi? Ta'lim yo'nalishi. Ta'lim yo'nalishida ketish orzuyim bor. Ta'lim yo'nalishida biznes. Yaxshi. Endi ta'lim yo'nalishiga kirishdan yoki mana neftga qiziqaman deding. Neft men tushunmadim to'g'risi. Hozir bu ko'rsatuvimiz shunaqa ko'rsatuvki, aniq gapirilishi kerak va 10 yildan keyin bu videoni olib ko'rib chiqishimiz uchun, 10 yildan keyin videoni ko'rib chiqishimiz uchun shunaqangi aniq javoblar kerak bo'ladi. Chunki biz hamma bitiruvchilarimizni videolarini 10 yildan keyin solishtirmoqchimiz va solishtirganimizda qani 10 yil oldin maqsadi qanaqa bo'lgan va maqsadini yozib qo'yganmi, yo'qmi va qanaqa natijalarga erishdi. Mana shuni solishtirish maqsadida tadqiqot o'tkazyapmiz. Demak, savollarimga aniq javob berishing kerak. Tanlagan soha neftmi, ta'limmi? Neft ko'proq. Neft ko'proq. Maqsad biznes qilish. Neftda biznes qilish. Yaxshi, maqsad nima neftdan biznes qilish? Alloh rozi qilish, birinchi o'rinda Alloh roziligi uchun. Keyin o'zi o'rgatgan treninglarda. Neft bormi O'zbekistonda? O'zbekistonda bor. Qayerda bor? Neft endi bizda ko'proq hali bazalar olib keliladi, tayyor salarka benzin o'sha nimalar olib keliladi. Salarka benzin bu neftni tayyor mahsulot emasmi? Tayyor mahsulot. Общий endi hali neft deb aytilganiga. Aha. Neft. Demak, salarka benzin sotishga qiziqasan. Yaxshi. Xo'p. Hozir hamma avtomobillar elektronikaga o'tib ketyapti. Elektrokarlar, elektrobuslar, salarka bilan benzinni kimga sotasan keyin? Hozirda endi tayyor bazalar bor, o'sha kelajakda yurg'izish uchun qiynalmasligiga ma'lum. Ha, demak, o'zingizlarda bazalar bor, shuni yurg'izmoqchisiz. Neft bazalari bor. Endi savol tug'iladi-da, masalan, tayyor biznesingiz bo'lsa, nima qilasan o'qib? Insa kirib nima qilasan? O'qigan bilan o'qimagani bari farqi bo'lar ekan. Nima ekan? Nima farqi bor? Hozirni sizga qanday tushuntirsam bo'ladi? O'qigan o'rtoqlarim bor, o'qimagan o'rtoqlarim bor. Hali o'qimaganlar orasida yursangiz, hali chiqisha olmay qolar ekansiz, gapingiz bir-biringizga to'g'ri kelmay qolar ekan. Siz daryoq yuziga kelib, ancha o'sish bo'ldi menda. Xo'p. 1 yillik maqsadlaring bormi? Maqsad qo'yilganmi? Aha. Xudo xolasa shu yil MDSga topshirib, kirib, xudo xolasa keyin MDSda ham o'qib, ham shu Toshkentda ofis bor. Ofisda o'sha sohalar bo'yicha o'rganish. Neft sohasi. Qaysi neft sohasi bo'yicha? Yaxshi. 5 yillik maqsading qanday? 5 yildan so'ng o'zingni qanaqa pozitsiyada va qayerda ko'rasan? 5 yildan keyin hozirda xususiy bog'cham bor o'zim nomimda. O'sha bog'chani rivojlantirib, siz abituriyentlar tayyorlaganingizda men kichkina bolalarni prezidentlik maktablariga tayyorlash niyatim bor. 5 yil. 5 yilni ichida shu narsani ko'ryapsan. Neft nima bo'ladi? Neft. Cho'sini ham qilaman, ukam ham yordamchi bor-da. Ha, yordamchi ham bor. Xo'p. Qancha o'rinda asa? Sal o'zimni tiklab man. Demak, universitetni bitirganingdan so'ng sen bog'chani rivojlantirasan. Neft emas. Ikkalasini ham olib ketaman, uyda ikkalasini ham ushlaysan.
Yaxshi. 10 yildan so'ng o'zingni qanaqa holatda ko'rasan? 10 yildan so'ng o'zimni holatim. Davolasa sen sizni darajangizga chiqishga harakat qilaman 10 yil ichida. Biz daraja qanaqa ekan? Mavhum javob berma, aniq-aniq javoblar kerak. Sizni darajangiz endi hozirda ta'limga sohan nima qilyapsiz? Bolalarni o'qitib, 10 yildan keyin qo'lingda qanaqa boyliging bo'ladi, nimang bo'ladi? Nechta xodim ishlatayotgan bo'lasan, shular haqida aytib ber. 10 yildan keyin 50-100 ta odam bo'ladi, xudo. 50 ta 100 ta odamni ishlatayotgan bo'lasan. 10 yildan keyin, ha? Kamida. Kamida. Ko'pi bilan chi? Ko'pi bilan 1-2 ta hozirda o'zi bitta ba'zan o'zi 60-70 ta odam ishlatdi. U biznes kimniki? Adamniki. Ha. Adinglarda yoki dadinglar biznesiga meniki deyolmaysan-da hozir. Hozir. Ularniki, ular erishgan u biznesga, to'g'rimi? Sen o'zing nimaga erishasan 10 yildan so'ng? 10 yildan so'ng shu. Bu degani, sen maqsading bormi? 10 yillik maqsadlar yozilganmi? Ta'limga nima qilish? Endi ta'limga o'tib ol. 10 yil ichida ta'limda asosiy neft biznes daramiga xususiy bog'cha mandom yotqizib berganlar, bu yerga kelishimdan oldin. Asl boshqarib yurardi, hozir endi onam boshqaradi. Men bu yerga kelib. Bo'ldi, bog'cha onangniki o'zi, seniki emas. Sen nomingda turgandir, lekin bog'cha onangniki. O'zing haqingda gaplashamiz. Sen nimaga erishasan? Men cho'pona asi ikkovsi ham borligi uchun, ikkovsiga qiziq. Bo'l, tasavvur qilgin, ikkovsini ukangga berishdi. Senga hech narsa qolmadi. Dadang aytdiki, "O'g'lim, senga hech qanaqa meros yo'q. Na biznesdan, na uydan, na mashin, hech narsa meros yo'q. Hammasiga o'zing erishing kerak" deb aytdi. Nima qilasan? Qiyna. Qiynal. Ertaga qiynalmaslik uchun. Hozir o'ylashga qiynal. Mana kamera hamma tomoshabinlar ko'rib turibdi. Javob ber. Ertaga farzandingga ham xuddi shunaqa deysan. Bolam, otamdan menga hech narsa meros qolmadi. Hammasini o'zim kuchim bilan erishganman. Sen ham endi o'zing kuching bilan erishasan deb farzandingga bemalol gapira olasan. To'g'rimi? Ke o'sha benzin o'sha neft sohasini ham, bog'cha sohasini ham hammasini ukangga qoldirishdi. Senga o'zing erishgin deyishdi, nima bo'ladi? O'zim universitetda nima uchun o'qiyapsan? Universitetda ta'lim olishni o'qiyman. 10 yildan ichida tasavvur qiling, 4 yiling universitetga ketdi. 6 yildan keyin ham nahotki bitta biznesni konkret ushlamaysan. Ushaman. Qaysi biznesni? Oilaviy, oila ichidagi ikkita borligi uchun ikkalasiga qiziqamanda hozir. Xo'p, mayli. Yo, maqsadlar yozib qo'yilganmi? Yo, maqsadim yozilmagan. Yozilmagan. Fikr qilib. Hammasi kallada. Yetadi, ha? Bo'ladi. Yaxshi, keyingi savol. Kontrakt pulini kim to'laydi? Kontrakt pulini hozir adam to'laydi. Universitetga kirsang, kontrakt pulini kim to'laydi? Siz adam to'laydi hozir. O'zing to'lamaysan. Ikkinchi kursingni kim to'laydi? Ikkinchi kursdan o'zim harakat qilaman to'lash. Nima qilib harakat qilasan? Birinchi kursga kirsam, agar kirgandan keyin o'sha ofisga borasan, ish o'rganasan, o'zingni harakatingni qilasan. Deganlar, o'sha ofisda ish o'rganib, ancha ish qo'limga kelib qolgandan keyin menga topshirishni boshlashar ekan ishlar. Talabalik paytingda? Ha. Lekin baribir oylikka ishlaysanmi yoki oilaviy biznes bo'lgani uchun shunchaki bordi keldik ishlaysan? Boshida endi oylik berishadi. Oylik berishadi. Yaxshi, oilaviy biznes bo'lsa ham oylikka ishlashing kerak bo'ladi. Nimaga? Ertaga sen qilayotgan ishing necha pulga arziydi? Nomiga borib qo'yibsan-u qanchada pulni kassadan olib ketib qolaversang, unaqasi o'xshamaydi. Oylikni belgilab, ish vazifalarini belgilab, o'sha oilaviy biznes ham rivojlanishi uchun o'zingga alohida oylik belgilatishing kerak bo'ladi. Dadangga misol uchun ishxonada ota sifatida emas, ish beruvchi sifatida qarashing kerak bo'ladi. Rahbar sifatida qarashing kerak bo'ladi. O'shandagina oilaviy biznes rivojlanishi mumkin. Lekin oilaviy biznesga ham xuddi oiladagi munosabat ishxonada ham bo'ladigan bo'lsa,
ko'paylashib biznesni kasod qilasizlar. Xo'p, yaxshi. Demak, keyingi maqsadlaringa erishishda, o'qishlaringda, ishlaringda omad tilab qolamiz. Rahmat, sog' bo'ling. 10 yildan keyin suhbatni qayta davom ettiramiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Inshaalloh. Rahmat.